بسم الله الرحمن الرحيم. نعم ها لا يوق ديجنا لا يوق نعم ها أني عند بس تسأل برادلر بس جواب برانس. أمنديل هذا بو داس رومال م ديابتلر منديل داس رومال ديجنا أمنديل هذا كويلك قرأت بو داس رومال م ديابتلر بس نمديمس يوق لا هذا قميص بو كويلك ديمس معنى شون دي دوم اترامس أبيتون هذا بو ويم ديابتلر جوابك نعم ها هذا بيتون ديب ايتامس النجم هذا بو يلدز م نعم ها هذا نجم بو يلدز ديب جواب برامس أمفتاح هذا بو كالت م بزيتامس لا يق هذا قلم بو قلم ديمس خب احمار هذا تجاي قرات بو اشك من ديابتلر بس يوق ديمس يوق نميادة لا هذا جمل بو تجاي ديمس خب كينجس اباب هذا بو اشك من ديابتلر لا يوق لا هذا كرسي بو كرسي ديب جواب برمز انا yuqoridagi avvalgi darsni puxta qilgan o'quvchilarimiz bemalol adashmasdan xotirjam javob beradilar. Ana endi qiynalayotgan o'quvchilarimiz bo'lsa, yaxshilab avvalgi darslarni qaytarib olishni biz tavsiya qilamiz. Xo'p, masjidun haza bu masjidmi? Na'am, ha, haza masjidun bu masjid deb javob beramiz. Akalbun haza bu itmi deyaptilar. Ha, bu it deb arab tilida aytamiz. Na'am, haza kalbun ha bu it. Asarirun haza partaga qarata bu karavatmi deyaptilar. La, yo'q. Haza maktabun bu parta deb javob beramiz. Xo'p. Ahisonun haza bu otmi deyaptilar. Aytamiz. La, haza himarun yo'q. Bu eshak deymiz. Adikun haza bu xurozmi deyaptilar. Na'am, mana javobi bor ekan-ku. Mana na'am ha haza dikun bu xuroz. Mana bu yerda la bunga tushar ekan. Xo'p. Nashatun faol amasjidun haza bu masjidmi deyaptilar. Nima deymiz? Na'am, mana javobi bor. Na'am, haza masjidun ha bu masjid deymiz. Xo'p. La haza masjidun mana javobi bor ekan. Yo'q, bu masjid. Yo'q, bu yerda to'g'ri. A masjidun haza bu masjidmi? Na'am, haza masjidun ha bu masjid deymiz. Bu yerda endi boshqa ekan. La haza masjidun. Yo'q, bu masjid. Buni endi biz bo'yimiz yaxshilab. Na'am. Ha, haza masjidun. Ha, bu masjid. Mana yozilish. Na'amni ham, la'ni ham chiroyli mana shunday uslubda bo'yab chiqsak, keyin yozishimiz oson bo'ladi. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Wallohu a'lamu bis-savob. Alloh taolo darslarimizni oxiriga yetkazishimizni nasib aylasin. Faqat duolaringizni bizni eslab tursangiz bo'ldi.